Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ana biz qurilishda ishlaymiz. Brigada bilan 6 kishi, 5 kishi ishlaymiz. Halol mehnat, stroyka. Va shuni dahshat chiqyapti, betonlar, udar. Sementni qochirmasdan ko'ryapsizlar, obunachilar. Va shuni dahshat chiqyapti, ana. Katta uchastka 4 metr bo'ladi beton ustidan zavor. Sementni qochirmasdan ana simcha bilan bog'laymiz. Karkazani, ponni simcha bilan, svarka bo'lmayapti bu yerda. Ponni simcha qilamiz, simcha, simcha ushlaydi, svarka ushlamaydi. Mana sheriklar ponni simcha bilan bog'layapti. Cho'tki ishlab bo'lyapti bera. Yolg'on ham unaqa emas. Mana amircha bilan bog'laymiz. Sim bilan. Videoni ko'pchilikka tarqatinglar. Like bosishni unutmanglar. Podeshka qilinglar, podeshka. Halol mehnat. Yo'lmaymiz biza. Harom ish qilmaymiz. Halol mehnat qilib, rizqimizni topamiz. Allohga behisob shukr. Yo'l ish kerak emas. Mehnat, mehnatda rohat. Halol mehnat qilib, rizqimizni teramiz. Mana ko'rib turganlaringizda katta bunaqa 5 kishi ishlaymiz, ana sizdan ana bog'layapti sheriklar. Hali katta ustomiz, usto Feruz. Ana Xurshid aka. Ana Xazayin, Xazayin bor. Hammasi cho'tka bo'lyapti ana. Bog'laymiz ana karkascha. Mashina dahshat. Betonni qaranglar, betonni qarang chiqqan beton. Hammalarni kutib qolamiz. Like bosinglar, maksimal tarqatinglar videolarni.